Akalar, sizlarga 3 komplekt cho'tki nabor ko'rsataman. Ko'rib like bosib qo'yasizlar. Bular tayyor holatda. Zakaz qilasizlar, bir kunda yetkazib beramiz. Buni 8 ta sixi, 2 ta pichog'i, bitta chopqisi bor. Buni oshxona naborimiz 5 ta pichoq, 5 ta, 6 ta, 4 ta pichoq, bitta chopqi, bitta qayroq, 6 ta instrumenti bor. Mana bunisini ham 8 ta shashlik sixi, 2 ta pichog'i, bitta boltasi bor. Mana bu yerda donalik pichoqlarimiz ham bor. Bemalol bularni ham zakaz qilishinglar mumkin. Mana bunaqa sovg'aga beraman deganlarga buqaliklarni ham ishlab qo'yganmiz. Mana bular kobraliklarni ham ishlab qo'yganmiz. Bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. Tayyor idishlari bilan birga O'zbekiston bo'ylab, nafaqat O'zbekiston, butun dunyo bo'ylab dastak qilib beramiz.